Assalomu alaykum, mani ko'rayotgan o'sha ijtimoiy tarmoqdagilar, mana man Saytama Rustamxon kanalidan. Mana hozir Vodilga yetib keldim. Vodilda mana o'sha malina bozoriga yetib keldim. O'sha malina qancha bo'lyapti, mana qanaqa sortlari, shular to'g'risida mana gapirib o'taman. Hozir mana bitta opamni oldiga keldim, malinasi to'g'risida mana ma'lumot berasizlar. Shu qancha reklama malina kerak bo'lsa, tavsiya qilaverasizlar. Shular to'g'risida ma'lumot. Opa, mana gapiring. Larimiz vodillik biz. Mana bizda hamma mahsulotlardan bor. Malina deysizmi, qora gilos deysizmi, шпанка giloslar deysizmi. Mana malinalarimiz tabiiy toza mahsulotlar, hammasi umuman dorilanmagan. Faqat bizda bo'ladi. Foydalar judayam zo'r. Telefon raqamingizni aytib yuboring. Telefon raqamimiz 91 650 96 58. Otim Nargizaxon. 30 yildan beri shu dehqonchilik bilan shug'ullanamiz. Inshaalloh. Judayam hamma yoqqa dori bor. Hammalaring kelinglar, malinalarimizdan mazza qilib murabbo qilib yeyglar. Mana o'sha malinalar, mana Vodilda o'sha malinalar. Siz ko'ryapsizlar mana. Bizni ko'rsatyapti turgan o'sha ijtimoiy tarmoqda mana o'sha malinalar. Kelinglar mana shular joyga.